Hurmatli radio tinglovchilar, chaqaloqlarimiz bo'lmasa hayotimiz yo'q. Hayotni qizig'i chaqaloqlar bilan albatta. Men onajonlarimizni tabriklash uchun chaqaloqlar haqida yozgan she'rimni aytib bermoqchiman. Bolajonim, jon bolam, tanda madorim bolam, uxlab qolsa uyqudan yig'lab turgan jon bolam. Beshigingni qushiga bug'lab qo'ydim umidim, seni murg'ak qalbingga berobman bolam mehrim. Bolajonim, jon bolam, tanda madorim bolam, beshigingni beliga qush qanoti chizilgan, mening esa qalbimga bolam qaddi chizilgan. Bolajonim, jon bolam, tanda madorim bolam, hayoting bilsin porloq, bolajonim, jon bolam. Chaqaloqlar ovozi butun olamga yoqar, mening bolam ovozi yuragimga quyuq. Nima kulyapsiz?